Assalomu alaykum. Bugun Qoraqalpog'istondan akamiz bizga mana telefon заказ qildi. 15 Pro, 256, natural цвет i. Bir ochmaysizmi? Bismillah deb yo подарка qilib yuborasizmi? Yo'q, shunday ochib ko'ramiz. Bismillah. Ochavering, ochavering. Bismillah, mashalloh. Ehtiyot bo'ling. Mashalloh, mashalloh. Просто bu olov-ku, olov, bu yondiradi. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Aziya Store magaziniga ulansangiz, bog'lansangiz bo'ladi. Kelinglar, original. Aka, qanday bo'ldi narxlar? Narxlar yaxshi. Zo'rmikan? Mashalloh. Qiziga oladigan ekan подарка. Mana bunday чехол, стекло подарка qildik akalarimizga. Hamma shakiday.